Partneriniz Asad Alloga haqiqatan turmushga chiqdingizmi yoki PR edimi? O'zi taqsam qanaqa bo'ladi senga? Turkiyada zo'r chiqadi dedilar. 1-2 marta mashq chaqimga bo'lganlarda gapirolmay qolganman 2-3 kun. Keyin o'zi men ishlamam qolmagandan keyin men o'ziga keraksiz bo'lib qoldim. O'zing tenging topib bir yerga tegsang bo'lmaydimi deyishdi. Asad Alloga qamashmadi chunki uning spravkalari bor ekan. Hayotingizni o'zgartiraman, boshqacha sizni o'zgartiraman deb. Hiç o'yladingizmi? Siz menga nimadir olib kelib bermayapsiz yoki siz meni boqib qo'ymayapsiz. Eshitishim bo'yicha o'sha turmush o'rtog'ingiz bilan yashab yurgan paytda hijobga kirgan ekan, shu rostmi? Hijobga kirganman. Endi xafa bo'lmang, bunchalik ochiq kiyinishingiz sabab nima sevinch? Endi hamma shu narsa bilan meni tahdid qilyapti-da hozir. Siz nima uchun uchotda turasiz? Asalni oldim, to'rt sutka o'tirib ko'r, uyonib bil, tualet tozalatirishdik. Siz yaxshi qiz deb o'ylashmaysiz sevinch? Juda ko'p qiynaldim, lekin aytgim kelmayapti. Assalomu alaykum, chuv biz o'z YouTube kanalining aziz kuzatuvchilari. Bugungi studiyamiz mehmoni instablogger Sevinch Sadullayeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Chatimayapsizmi? Nimaga aynan Instagramda Sevinchga to'rtdim? Prosta. Shunchaki. Shunchaki. Qayerda tug'ilgansiz? Nechinchi yil? O'zingizni ma'lumot berib o'ting. Sadullayeva Sevinch bo'lgan. 2001 yilda tug'ilgan. Sanjar qizi, Yangiyo'l shahar. Toshkent viloyatida tug'ilganman. Qizingiz ham hozir shu yerdami yoki Turkiyada? Turkiya uje tug'ilgan o'shda tug'ilgan. Keldi. Turmushingiz buzilishiga nima sabab bo'lgan? Birinchi turmushingiz buzilishiga. Oilaviy muammolar. Urush, janjal, qizg'anish, xato ortiq sevish. Sevishib turmush qurgansiz? Sevishib turmush. Qanaqadan chiqasiz turmush o'rtog'ingiz? Restoranda. Restoranda chiqasiz. Turkiyadami shunda? Yo'q, O'zbekistonda. O'zbekistonda. Aha. Yaqinda eshitishim bo'yicha turmush o'rtog'ingiz bilan yana qaytadan yarashish niyatingiz bor ekan. Ha, ko'ramiz. Aytdilar, yarashilib. Yaqinda aytdilar shu gap? Ha. Endi bugungi kunda dolzarb bo'layotgan savollarga o'taman. Partneringiz Asad Alloga haqiqatan turmushga chiqdingizmi yoki PR edimi? To'g'risini ayting. O'zi boshida Upalaman yoniga kelganda tak PR qilaylu. Sevinch zo'r aylanadi. To'y qilamiz, zaks qilamiz. Lekin haqqoni sevishmaymiz. Endi prosta taqqa odamlarga shov-shuv bo'lishi uchun to'y qilamiz, sevishgan bo'lamiz. Sanda ham aktiv, menda ham aktiv. Yaxshi bo'ladi degan, xo'p deganman. Keyin oradan 2 kun, 3 kun o'tdi. Keyin biz tasodifan bir-birimizni yaxshi ko'rib qolib gaplashganmiz. Keyin orada muammolar bo'lyapti, yana urushib ketyapmiz. Keyin yana yarashyapmiz, urushyapmiz, yarashyapmiz, mana shunaqa bo'lyapti. Keyin oxiri u bola bilan Turkiyaga chiqib ketdim. Turkiyada farzandim bilan birgalikda biz videolar ishladik, har xil narsalar. Keyin o'zing taqsam qanaqa bo'ladi senga? Turkiyada zo'r chiqadi dedilar. Xo'p dedim, farqi yo'q dedim. O'zimiz planlashtirib birga borganimizda o'zing taqdilar shu joyda. Haqiqatan qo'lingiz so'radilarmi o'sha yerda? Ha, haqiqatan qo'lim so'radi. Qatan qo'lim so'radi. Siz ha deb javob berdingiz. Ha deb javob berdim. Buni Instagramingizga ham qo'ydingiz. Hatto nimaga yana o'rtada urishdingiz? Ortada yana urishimizdagi sabablar juda ham ko'p. Har doim menga so'kinadilar. Shuning uchun men haqorat qilib ko'p gapirganlar uchun men to'g'risi o'zimni hurmat qiladigan ayolman. Demak, sizga qo'l ko'targani yoqmagan. Menga qo'l ko'taradigan, ayolni hurmat qilmaydigan erkaklar yoqmaydi, to'g'risi. Lekin Instagram aynan Instagramlarda Asad Alloga ham qo'ygan ekanlar, men qattiq qo'l ko'tarmagandim. Bu vohima qilib yubordi deb shunaqa. Yo'q, ko'kargan joylarini qo'yganman. 1-2 marta mashq chaqimga bo'lganlarda gapira olmay qolganman 2-3 kun. Yaxshi. Og'riganidan. Shunaqa bo'lgan. Rulda ketayotgan joyimni o'rgandi. Mashqimni ko'karib chiqqan. Keyin mana yashirin syomkalar qilishni boshladilar. Misol odam yaxshi ko'rgan insonni yashirin syomkalar qilib yurmaydi-ku, to'g'rimi? Yashirin syomkalar, yig'lagan paytim, uyda yotgan paytim, mani skritni kameralarga olib, mashina qilib yurgan. Men buni bilib qoldim, telefonda ko'rib qoldim, necha yil. Keyin shunga aloqani uzdingiz. Ha.
Mən həmə nərsəni keçirəməm, misal xiyonət, boş-boşqa nərsələni, indi erkeçliyi də bob turardı, əyollə mən geçirdi, vay mən gəpləşkən mən, mənə rəsimlərim, mənə mə yurdum, mən qıldım, yurgən bu sən yaxşı erkek işi yurubat, dedi, deyim, nərsə ki, mən qımıyım mən. Yonum dəlik idi, xiyonət qımazdı, ləkin yazışıb bir pümaşına qıyırardı, mən yiyin, farkı yox yazışı, demiyim ama. Keyin chalik o'sha haqorat qilib urushga o'tgandan keyin gap jiddiylashib ketdi. O'zi turganga ketishingizga sabab nima bo'ldi? Asad alkogolni berdi. Sabab Asad alkogolga pichoqbozlik bo'lib ketgan. Keyin u bola sirasi bu narsalarni menga aytdi. Mashaqa-mashaqa mana qiynashyapti, o'qilishyapti, uyimga pichoq bilan kelishdi, senchitdi. Unda nima qilamiz dedim. Men dedi O'zbekistonda yashamayman. Tutayım istiyorum. 5000 dolar pulum var yanımda. Mana. Lişin maşına yığıldım. Yığıldım. Maşına alış için. O pulum bana bir geliydi. Bizi gittik. Türkiye'ye, seferge. Siz maşına bakçı bugün polis gelmiş şimdi? Hmm. 5000 dolar ge. Hmm. Kendi? Gittik. Uyada pulum ge yürüdük. Aylandik, videolar qildik, shu mana pulimga hammasi kiyindik. Qizimga qildim, hamma narsalar qildim yo'da. Qizimning dokumentlari bo'lish kerak edi, dokumentlarni qildim qizimni ham, hamma narsasini qilib. Allohimga shukr, misol hamma narsam bor edi. Keyin o'zi men ishlamam qolmagandan keyin men o'ziga keraksiz bo'lib qoldim. O'zi aslida munosabatda dars ketishga nima sabab shu? Sizdan foydalangan? Da, mandan foydalangan. Mani tushunib qolmagandan keyin mani tashlab ketdi. Sizdan haqiqatan ham homiladormisiz? Yo'q. Homiladormasman. Nimaga unda unga bolani oldirib tashlayman, sani bolangga kerak emas degan? Chunki u piar qilib qo'yib qo'ygan. Tipo sevinch mandan ikki qat, men oldirmasligi uchun unga shunaqa urgandim deb yozib qo'ydi. Keyin men ham tipo atvet qilib piar bo'lib ketdi-da. Demak, bu piar. Ha. U o'zidan to'qidi, mana men o'zimdan to'qib qo'yib yubordim. Lekin qatmasman. Hech qanaqasiga. Men endi aqlli ayolman, to'g'risi, anu erga tegmasdan oldin unaqa ikki qat bo'lib qoladigan o'zim hurmatim bilaman. Qizimni ham, farzandimni ham erga tegib, nikoh o'qitib, keyin dunyoga keltirganman. Asad Algo bilan ham nikoh o'qitgan bo'lganmiz? Ha, deb qabul qildim. Endi oilalarimiz bir-birini tanirdi. Uni uydagilarni, meni uydagilarim hammasi juda tanish bo'lib ketgani uchun уже biz seriozniy atashiga kirgandik. Lekin u bola ko'proq aktiv o'ylaydi. Misol сразу nikoh o'qitib qo'yib yuboringlar Instagramga, zaks qilib qo'yib yuboringlar Instagramga. Faqat miyasida aktiv bo'ladi, zo'r ketadi. Unaqa bo'ladi, unaqa bo'ladi. Aslida videolarda mehribon, a real hayotda mehribon emas. Soxta demoqchi. Soxta, soxta. И сразу urushib qolsak, mana dushman tarafimga shart to'tib oladigan odati bor. Ya'ni Ya'ni qizlar bilan meni urushtiradi, qizlarga borib meni yomonlaydi, seni yomonlagan deb aytadi, tuhmatlar qiladi, mudirlar qilib. Dushman tarafimga shuni o'tib olib, ular bilan ustimdan kulib o'tiradi chekka. Asad Algo bilan birgalikda partnyorlik qilgan Instagramdagi qizlar bilan ko'pisi bilan tortishgan ekansiz. Ha, ko'pisi bilan tortishganman. Ko'pisi bilan tortishganman. Chunki ular hammasi meni o'rtoqlarimni chiqqandi. Mani eski o'rtoqlarimni olib chiqqani uchun men urushganman. Mani eski o'rtoqlarim imon urushib qolganimdan keyin menga nazlo qilib, ular bilan video ishlab qo'yibdi, ustimdan kulib. Ustimdan kulib qo'yibdi. Keyin men ham dasha urushdim. Sizlar dedim, nimaga dedim, men yurgan bola bilan video ishlayapsizlar. Mayli urushib qolgan bo'lsa, urushib qolganmiz. Nimaga sizlar u tomonga o'tdingiz? Hammasi aytadiki, Asad o'zi taklif berdi, Asad o'zi yozdi. Chiq-chiq deb qo'ymadi deyishadi. Ha, o'zi men urushmayman deb qo'yganman. Qarang, Sevinch, Asad Algo'ning oyisi siz bilan turmush qurishiga qanaqa munosabat bildirgan? Birga video, rasm qo'yganlaringizni ko'rgandim-da. Bilmadim, Asad nima desa shu oyisi. Ko'ngliga qaraydilar shunaqa? Asad kasal bo'lgani uchun uni ko'ngliga qarayda olmas. Qanaqa kasal? Endi qanaqa kasalligini aytolmayman, lekin yomon kasal. O'shaning uchun onasi
anaqa nima desa xop deydi. Tushundim. Bolam o'yliman, bolam o'yliman, sana bolam o'yla, bolam o'yla. Mani kim o'ylaydi? To'g'risida. Mani ham bolam bor-u. Boshida Satalgo bilan o'sha partnyoringiz bilan dastlab urushishingizga sabab nima bo'lgandi? O'sha 1 oy, 2 oy gaplashmay yurdinglar. Keyin yana yarashdinglar. Sutkaga kirib ketganim bilan istoraga shunday olib aktivi uchun sen 5 sutkaga kirib ketdi deb qo'yib yuborgan uchun chiqqandan keyin urushdim. O'zi 5 sutkaga qamalishingizga sabab o'sha video bo'lgan? Yo'q. Nima bo'lgan? O videoni deb biz o'rtog'im bilan sudlashganmiz. Sudlashuv bo'lgan. Nima qilasan? Ikkalinglar ham 15 sutkadan kirib ketasizlarmi yoki da yarashtirib qo'yaringlarmi deyishgan. Chunki u joyda manam u qizni haqorat qilganman. U qiz ham meni videolarimni tarqatgan bo'lgan. Shunaqa narsa bo'lgandan keyin men u qizni sudga berganman сразу. U qiz ham meni sudga bergan. Keyin yarashtiruv qilamizmi yo u qilamiz deganda Asad menga qo'y sevinch Alloh uchun shu qizni kechir. Kirib ketasan, nima qilasan 15 kun deganda ham yo'q, men kiraveraman deganman. Lekin kechir, kechir, qo'y unaqqimi degan uchun men Asadning gapiga kirib, u qiz bilan yarashtiruv bo'lib ketdi. Yarashtiruv bo'lib ketgandan keyin yana chaqirishdi meni. Chaqirishganda aytishdiki, sen nimaga bu bola bilan yuribsan deyishdi. O'zingni tengingni topib ber ketasan bo'lmaydimi deyishdi. Keyin o'sha kichkina Asad Algo temasini qo'zg'atishdi. Kichkina Asad Algo videosini o'qibsizlar. Shunaqa yoshlarni buzyapsizlar. Sud bo'ldi keyin. Sudda o'sha kichkina Asad Algo uchun yozishdi. Asad Algo'ni qamashmadi chunki uni spravkalari bor ekan. O'shaning uchun. Endi bu yerda qiz bola ketdi, bola qutulib chiqib ketdi. Demak, o'sha qamoqdan chiqqaningizdan keyin e'lon qilgani uchun siz aloqani uzgansiz. Ha. Siz dedim nima ketdim, Dubayga ketyotganmidim men dedim, 5 sutka ketgan men misol uchun deb uyatlansa deb narsa hammaga e'lon qilib sen 5 sutka kirib ketdim. Aktiv uchun deb hamma men yo'q bo'lganda keyin Asad profiliga kirib qaraydi-ku, nima bo'yapti deb. Keyin o'sha 4 kundan keyin chiqqaningizdan keyin Instagramga o'rtolaman yaxshiman, faqat shamollab qoldim. Unaqa hayotni hech kimga ravo ko'rmayman deb qo'ygan ekansiz. Juda ko'p qiynaldim. Yana odamlar nima deyshyapti? Yo'q, bunga 4 sutka emas, 4 yil, 5 yil berish kerak edi. Asalni oldim 4 sutka o'tirib ko'r, uyoni bil. Keyin ketasan 4 yil, 5 yil deb yozishga yozishuradi. 5 yil, 10 yil o'tirsa bo'lardi bu qiz. Negativchiladi. Sen bir kun oturup duruyordu, bir kun benim kunum yaşa. Yani imni uyuyordu, hem oklavattı, hem ben misal için o şu joyda yatıptı, hem benim ola yürüptü. İmni bana her 15 minutta çakırışadı. İmni her 15 minutta bana iş büyüşedi, iş kıldırışadı. Tuvalet tozalatırıştı, keyin ser koyuş yatlattırıp, sor koyuş ettirişti. Ki orqasidan 40 bir sher ettirishdi, yodlattirishdi. Uni orqasidan vez o'sha panelini koridorni supurtirishdi. Tarakalla yotgan joylaringiz hamma yo'li. Klapala chaqib tashlagan badanimni ko'rganmisiz? Qo'yamiz. Badanlarim hamma yo'li chaqib, skori chaqiryapmiz. Skori kelyapti, dorimda qani dori yo'q. Ukol yo'q. Bitta odam paracetamol berib ketdi bir dona. Bir dona paracetamol, issig'im chiqmasa bo'lmayotman, klapa chaqqa, sovqata. Ovozim qanaqa bo'g'ilgan holatda chiqdim, bir oy davolandim. Qancha pulim ketdi. Yana odamlarda 4 yil, 5 yil o'tirish kerak edi. Sen bir kun o'tirib ko'r mana ahvolimni. Allohdan har kuni so'radim. Ey Allohim dedim, menga kim yomonlik qilgan bo'lsa o'shani boshiga men mashinadan battarini tushirgan dedim. Degandim, qarasam Turkum oldu, uju chiqyapsiz deyishdi. Nimaga men 5 kun turman, yana 1 kun bor edi dedim. Sen yo'q, chiqyapsiz. Keyin bizdan yomonlik ko'rmadi, yo'q, yozib olishyapti, chiqarishyapti. Chiqdim. Keyin bilsam, u orqasida qancha narsalar bor ekan, haqiqatdan Allohim men yomonlik qilgan insonlarni boshiga kulfat tushirib qo'ygan ekan. Haqiqatdan yurakdan so'raysizmi? Ey Allohim, menga shu ojiz bandaymman, hech kimdan so'ramayapman. Shu faqat sendan so'rayman. Dedim-da, ichimdan so'rayapman, yig'layapman-da. Shunaqa bo'lmayapti, kuniga 4 sutka chiqib ketyapman.
Çıkanına gel karazan şu mana kamatken adam ve kim gibi bilmem. İçtim de haberlet. Hayat dizi özgürtemem, başka şey özgürtemem. Hiç öyle değil mi? Yok oynamadım. Var ya geleceği ucu. Yok. Hiç kim bana bak koyarken yok doğru mu? Doğru mu? Yok mu sağ siz ben gelme drop ki bir mi yapsız yok siz bana bak koyma yapsız yok ki otonom ne mi pul sorayım ben. Torun uzun yolumda ketotken kızına uzun pul tapıp yorumla uzun bakıp kızımı bakıp Trikçiliği gizmem bey kayırdan sevinç. reklama neden kele? Blogerlikten. Hmm. Hayat içi. Hayatta gittim berat. Hı. Gittim pul berat. Asad Algo bilan urushganingizdan keyin bir yigit bilan yurdingizda. U shunda haqiqatdan yigitingizmidi yoki do'stingizmidi? O bola hakikaten yaş kuraydı. Bu. Bilmiyorum ha. Ben şu şancım koymayayım. Hiç kimin Eğer şansı teyi kalmadı. yanımda ise talgı gitti yardım bu. Şancım koymayayım. Hala vakti var. Yaxşı insan, hemen sana kabar edilen insan çıkana ki. Öyle kuramam. Kozum yetse. Kozum yetmeyen cöyge. Kırayım gibiydi. Dışki ayollarını korurup, adaşıp, kıynalıp, hali geçe yeriden geldiyip, üçte dörtte bolası bile köçeye çıkıp git olmayken, otanasını yüke boru olmayken, şu yeriden geldiğini yiyip eşiydi. Doğru mu? Birinci turmuş ortağınız bilen yarış niyetiniz var mı oldu hazır? Öyle gördünüz mü? Yok. Yaşamak için siz? Yok. Arasat. Ha, iki orta arasınız. İşte bu işe, uşa turmuş ortağınız bilen yaşa bürgen pekti, hıcap yıkırgen iken şurası mı? Çok yakırgan lan. Uyan Instagram'da cüda farklı öyle korunardık. Babasam Aslında ki. biz aslında bir kıl açıkı da yürüyordum. Kozum kokargan bulardı. Ajrashish sizga sabab qo'l ko'tara keldi shunaqa. Cüda kok korkatırıyor. Rashk kok kılardı. Oşandan ki yansattım ben yok kol kotarken ağır deyip gitken. İyi minnet kıvarçıranı kırgı yani baydı oruç kılıp çıkıp giderdi. To'lab turganman Mana ku deyapti-da. uyumda o'sha paytda chiqib ketgan paytda 5000 so'm qolganda. 5000 so'm. Nimam ketadi u mana ovqatimga ham yetmaydi-ku. 5000 so'm qoladi. Lekin Xudoga shukur o'rtoqlarim, yaqinlarim bor. Misol telefon qilib ertaga kvartirani berishim kerak, yordam berib turinglar deb so'rab hal qilardim. Aytaman har doim aytaman, sen mana qiyin kunini tashlab ketasan deyman. Mana uydagilarim aytishdi. Asadga senga onang shunaqa tarbiya berganmi? Unga sevinch puli yuribsan. Yurib, agar sevinch puli yuradigan bo'lsang yurmaysan deb aytishdi. Man to'g'risi ammam bilan ham gapiga kirganim yo'qda. Yi kechirdim. Gaplashmayman hozir ammam bilan. Asad bilan o'zi kechirim so'rab birinchi Asad olib kelganmi shunda? Har doim Asad olib kechirim so'rab kelgan. Har doim. Men hech qachon kechirim so'rab bormaganman. Kechirishingizga sabab nima bo'lgan? Bilib turib shu narsalarni kechirgansiz, nima bo'lgan sabab kechirishingizga? Yaxshi ko'rganim bo'lgandirdi. Alloh kechiruvchi-yu, bandasi ham kechiruvchi bo'lsin degan ma'noda endi xatosini bilgandir deb kechirardim. Ammo bu safargisi lekin yomon o'tib chiqdi. Shu orqadan yashirin syomkalar. U o'g'il bola yarashmaydi-da. O'zi qo'l ko'tarish. Shantaj. Nima uchun qo'l ko'tardi? Nima sababdan birdan qo'l ko'tardi sizga? O'zidan o'zi bo'lmaydi, bari qarz ikki qo'ldan chiqadi, sevinch. Bir marta emas-da. O'zidan o'zi qo'l ko'tarmaydi-ku, nimadir bo'ldimi yoki? 2-3 martalab mashinani haydayman deb urushdi bir. Siz Turkiyada u yoqda prokatga mashina oldingiz? Ha. Shunga urush qildim. Oluvdik. Rentkar men haydab ketayotgan joyimda haydayman, haydayman dedi. Короче dedim, berib yuborma mashinani dedim. Talashingni qo'ya qolinglar dedim, egasiga berib yuborma mashinani dedim. Beshta telefon qo'yatdim. Shunday mashinaga keldi, rulda ketib qolman yuzda. Ay shuni urib yuboray dedim mashinani, urib yuboray dedim. Keyin shunday yo'l bo'yiga to'xtatdim. Shunaqa yig'labman endi. Bo'ldi, gaplashmayman. Hamma bilan tush ketdi olma. Tush ketdi olma.
yo'l o'rtasida. Hech bilmadim, nimalar nimalar deyapti. Keyin istoriyasida qoldirganda shantajlik qilmagan. Sen hamma qanaqaligingni biladi deb. O'zi shantajda. Aytdim yashirin kameralari bor deb. Qizlarni ham polni videoga olib yurganlarni telefonda ko'rganman. U qizlarga mayli muammo bo'lmasin deb telefonni o'chirib tashlaganman. Ertaga endi birovni qiziku ham. Har xil qizlarni videoga olib yuradi. Yashirin kamera qilib. O'g'il Necha bola yosh to'g'ri farqlaringiz bor? kimingizni unaqa narsa. To'g'ri, necha yosh farqlaringiz bor? Asad Algo bilan sizni. U 1 yosh kichkinamanda. Ha, 1 yosh kichkina sizdan. Tushunarli. O'zi haqiqatdan turmushga chiqish niyatingiz bormidi shu bolaga agar to'y qilamiz desa? Ha, bor edi. Lekin уже поздно. Ayol aytdilar de, sen nuqul sen сразу borib, sen düşmanlarının yanına bor. Sen karşı nasıl kıladı, böyle dost mu alsan dediler. Ertaga yana bir oydan keyin yarashib o'tirgan bo'lsanglarchi. Sizlar da kuch kerak edi. Bilasan endi bu bola. Ma. Bundan oldin ham tez yarashdinglar-da. Yana shundan keyin Yo, yarashdinglarchi. o paytları ma Allah'a kasam içmeyemem de. Demek söz Allah'a kasam pişken yarashmagan. Ma Allah'a kasam içtim. Doğrusu, özüm başkuramasligimi bilganim uchun ham o'zimcha qasam ichdim de, oldin ichmagandim. Yarashib ketishim bilardim de. Demek endi umuman yarashmaysiz. Ha? Demek endi umuman yarashmaysiz. Endi umuman yarashilmaydi. Baribir qilgan ishini o'sha qilaverarkanman. Bir marta qilgan ishini qayta-qayta qilaverasiz. Qayta-qayta. Aslanib, sinib qolib ketganingiz qoladi. Sinib qolib ketdim deymizmi? Bir sinib qolmadi. Bo'ldi. Yetdim keyin o'sha ma'noda bir sinib qolmadi. Uşak pulsuz qolmagan paytda hadeb qarz so'ragisi ham kelmaydi odamni. Aslında işleş öyle kurgan mısın kurar yoktu. Blogerlikke kirgen mi bu dostum? Kaçan başla geldiniz? Ben o zaman 2019 başla geldim. 2019 ile 2018 kız uç paydı. Senin 77 numaralı akkaunt bulardı. Hıcabı da paydım. 25 ortaya paydım. 70 milyon patlı bir yani. O paydı. Ona bloggerle çıkıp gitmeye hazır bir konudaki bloggerle yoktu paydı. Doğru üstüme. Başarı kitabı geldim. Bir o akkauntumu 900 dolar satacağım. 900 dolar sattım. Kegen şu Eren'le kaynağı koyan paydım. Şu pul işletken biz. Kegen Eren için de satacağım akkauntum. Ondan kegen açtım. Bolamış doğup, buz bu gelinden kegen. Benim oğlu bulup. Açtım. Bolamı Turan'a kegenimden kegen açtım. Sadia hazır Türkiye'de, doğru mu? Hı. Kim karaydı onunki hazır uyardı? Yankası var. Ne demek yok yemeyiz? Ab gelemem. Sarkot tura bulsun. Uyardı Dedesi ayı zallarda. ben. Ya dedesi bilmem ama bari ab gelemem. Ha, dedesi bilmem ab gelesin. Ha. Daha iyi. Ayağımı sarzandı bari şunun için ben yankı geberip koyayım. Ayağımı küçükken çakırı var bari. Ha. Kelesi kıynarıp koşuyor dedi. Koşuyor dedi. Bu yerde hiç kanaka biznesi yok mu Sevinç? Yok ki var mı? Biznesim yok. Uzun oyun var. Yengi oldu. Şu an kvartira gibi koyayım. Aha. Asad Algo, siz bilan munosabatda bo'lib yurgan paytda kiyinishingizga qanaqa qaragan Sevinch? Kenesimga. Hech qizg'anarmidi, rashk qilarmidi? Yo'q. Rashk qilmas. Kiyinishingizgacha qanaqa qarardi? Endi xafa Farqi bo'lmang, yo'q. bunchalik ochiq kiyinishingizga sabab nima Sevinch? Yevropezmi? Deu. Ha, shunaqa kiyinishni xohlaydi. Ha, Yevropezmi. Unga ko'proq mandan battar yoqardi. Chovasin. Ben odiroqman ularni. Benden beter kız yok kadın ki. Burası ben kozga taşan yan kızma. Çıralı bu genim için. Instagram'da ipatlişki bu genim için. Mani ki adamın ki vaa bu korunaydı. Atak benden beterler yürüptü de. Koçuydu. Doğru sevinç, lekin siz bu narsalarni Instagram'ga qo'yib siz de. Nimaga bunchalik ochiq kiyinasiz? Yo o'ziga Aktif yoqadimi? uçan. Aktiv uchun. Ha. Ertaga turmush o'rtoq, masalan, siz xohlaganda turmush o'rtoq uchrasa, Ha. hamma narsangni qilib beraman, mashinani, uyini, bo'z hijobli kirasiz. Kiraman. Kirasiz. Ha. Baribir dilimda bor. Umraga borish ham dilingizda bor ekan, yozib qo'ygan Ha. ekansiz. Bugun Hech shu narsalar haqida o'ylaysiz? Ha. Ha. Boraman. Pulim bor edi. Prosta kim bilan bor ekan dedim de. Kim bilan boraman? Bir tozim boraman dedim de. Dadam. Instagram çıkarmaganlar. Ayam Türkiye'de le. Boraya gidiyor. Er yok.
Asad hali beri bormaymiz deydi. Kimle boraman? Tosti, o'zim agar misol bu sherik bo'lganda erinmagan borardim. Xudo nasib qilsin, ilohim boring. Sizga rahmat. Sizga o'sha videolaringizni qidirish davomida YouTube'da bir qiz sizga radio bilan chiqqan ekanda, kiyim borasida. Bir internet magazin bilanmi? Bir magazin bilan ishlagan ekansiz. Uchotda turar ekansan o'zi deb aytgansiz. Nima uchun uchotda turasiz? Men uchotda turmayman. Shunaqa degan. O'sha videoni ham ko'rsatib qolasiz. Ay yo'q, ay uchotda turmayman. Uchotda turmaysiz? Qanaqa uchot? Shunaqa deb aytgan, men ham bilmayman. Yo'q, uchotda turmayman. Atak ana nima deydi? Bir 4 sutka bo'lganimni aytayotgandim. Может, chepa 4 sutka bo'lding, yana agar bo'lsa 15 sutkaga kirasan, uyoq-buyoq deganda qiyin bo'lsa kerak. Endi hamma shu narsa bilan meni tahdid qilyapti-da hozir. Chovasmi? Hamma og'zida bir zikka. Kim bilan ursam bir zikka qilaman. Kim bilan ursam bir zikka qilaman deydi. Deydi. Deyman, hamma bir zikka qilaman deb qo'rqitirma deyman. O'sha 5 sutkadan keyin bilasizmi, yana siz o'sha pul sochgan javobgarlikka tortishdi. Ha, u narsaga даже statyoda, misol to'ylarda sochishadim. Yoshligimizdan ko'rib kelganmiz, to'g'rimi? Ko'pda ham sochar ekan. Men mayk ketganimdan keyin dalish blogerlar borishdi, dalish u blogerlar ham sochishdi. Yerlarda polni pul yotdi o'sha klubda, lekin hech kim bormadi ular. Nimaga emin nima? Nima adolat yo'qmi? Misol uchun, hamma bloger bordi, misol Samarqandga o'sha emin o'sha klub. Pul sochishdi. Tipo mana sevinch 9000 shtraf to'ladi. Biz 1 tin pul shtraf to'lamasdan uni maza qilib ketamiz degandek qilib ustuna kulib ketishdi. Hamayla dedim. E, menga podpischiklarim tashlayapti. Qarang, sevinch apa, sizni noayib qilishdi. Qarang, sizni noayib qilishdi. Bu klubda har doim shunaqa-ku, hamma klubda shunaqa-ku, nimaga sizni aynan qilishdi deb gapirishyapti. To'ylarda qanaqa artistlarni pul sochishganlarini ko'rsatib tashlayapti. Nimaga puliga yo'q? Nimaga puliga sizga imminan aynan sizga deb. Kimlar shunaqa Telegram kanaliga, yo'q-yo'qga tarqatib o'tirib, o'la Telegram kanali bilan gaplashdim. Nima uchun shunaqa bo'lsam? Ertaga bizga rahmat aytasan. Ko'nglimdagini bilmaydi-ku, ichimdagini bilmaydi. Qanaqa insonman men o'zi. Menga bir kishini berib qo'yasanmi dedim, to'g'risi-da. Boqib qo'yasanmi bolamni dedim. Ertaga menga nimadir bo'lsa, men 4 sutkaga kirsam, 5 sutkaga, 15 sutkaga kirdim deydi. Qizimga kim pul yuboradi? Qizimga kim qaraydi? Demak, siz qizingizga pul jo'natasiz. Har oy qancha jo'natasiz deymiz? 200-300 dollar turibdi. Niyangasiga? O'zingiz turmush o'rtog'ingiz qanaqa bo'lsa xohlaysiz deymiz? Og'ir, bosiq. Yana? Mehribon, e'tibor beradigan podarkalar, misol chiroy olib yurib, hamma narsani qilib beradigan inson xolimi? Agar hech qanaqa podarka, hech qanaqa hashamatli uy, mashina bo'lmasa, lekin sizga qo'l ko'tarmaydigan, yaxshi gapiradigan inson bo'lsa, tanlagan bo'lardingiz. Nima uchun? Chunki hamma erga xiyonatkor. Nimaga unaqa deb o'ylaysiz? Ertaga men qaragandan keyin men tashlab ketsachi? Zo'r bo'lib ketgandan keyin men tashlab ketsachi? Qayerdan bilamanmi? Hech kim bir-biriga uver emas. Asad olgani qaysi xislat sizga yoqqan? Qaysi xislatini yoqtirmaysiz? So'qinishi, urishi, asabiylashganda qolgan gapini gapiradi, keyin orqasidan uzr so'rab, kechirim so'rab o'tiradi. Hech namoz o'qishni o'ylab ko'rganmisiz? Namoz o'qishni bilaman, besh mahal Qur'on o'qishni bilaman, arab tilini bilaman, yodlaganman. Bugun kunda o'qiysizmi? Bugun men har oy o'qib turaman. Har oy esimdan chiqmasligi uchun har oy o'qib turaman. Arabcha yozish o'qishni bilaman. Hijobingiz yetishiga nima sabab bo'lgan? Hijobimning yetishiga juda ham og'ir ta'sir qilgan. U hijobli qizlarni qanaqa yuzini ko'rganimdan keyin. Erim bilan shovganman. Hamma hijobli qizlar bilan shovganman. Yana yomon ishlar qilayotgan paytda. Yana o'zim o'rtoqlarim, tanishlarim. Yarim erga tegib ketdi, yarim bolali bo'lib ketdi. Bir xil jahlam chiqib ketadi-da, 2-3 soatki istora qilib qo'yaman. Sokam-sokam. Kichkin o'qitishman. Eparaydi. O'zingiz xarakteringiz o'zingizga yoqmasgan nima uchun? O'zim xarakterim o'zim yoqmaydi. Ishonuvchanligim, soddaligim. Kim pul berdi deb
kim pul verdi sebep götürürsün şimdi? Yo. Lekin kazatsam bolani katastrof pul bo'lgan, endi sen ishlatsin mani men qilishim kerak deb gapirgan. Sen chiqsin mani degan. Mani messejga qilishim kerak, men kartasida pul bo'lgan. Mani yo'q, kartamda pul yo'q deb turgan. Mayli hammaga ham Alloh bor. Ishonchim 1-2 bo'lmaydi. Kif konkurslarni ham odamlar 1 yildan beri homiya yig'ilyapti, yig'ilyapti deydi, start bermaydi, homiylarni pulini olish bilan blokka tiqib yuboradi. Ko'rganmisiz blokka tiqqan? Ha, o'zim ko'rganman. Start bermaydi, blokka tiqadi. Hamma homiylar menga yozadi. Sevinch pulini bersan, Asad ketgin, Sevinch Asad nomerini tashlang, Asadni ko'rgan joyimizda uramiz. Ushlab olsam shu bolani yomon qilaman. Sen siz qaytaring deyishadi bir xilgilar pulni. Mani bu yerga qaytarishib kerak, manda oldinglar pulni deyman. Siz o'zingiz ham gift konkurs o'tkazasiz, sizga haqiqiy? Ha. 4000 ta o'tkazib berdim. O'z 5000 ta garant berganman. Endi yana 1000 ta o'tkazib bersam, qutuldim. Siz garant oyoqib, keyin bu birinchi konkursim. Birinchi konkursimda 4000 ta yaxshi. Nega sevinch ko'p yigitlar bilan munosabatingizni tez alishtirasiz? Va buni ommaga qo'yasiz. Nima uchun? Piar uchunmi? Yo'q, prosta tak. Qo'yaman. Bir xil yo o'rtog'im bo'ladi. Har xil. Yigitmanni qo'yaveraman. Qizlarni yozsin menga deydi, bolalar. Yigitim, qo'y deydi. Serishkana qilib. Shu payt o'zingiz o'ylamaysizmi? Yo'q, ana o'rtoqlarim qizi bilan gaplashib yurursin deymanda. Ha, bitta insonni armoni bo'ladi desa, menchi sizda ham armoningiz bor. Yoshligingizda armon bo'lib qolgan nimadir bor yoki bugungi kundagi nima armoningiz bor? Ota-onam bilan birga yashashni xohlardim. Ular ajrashgan shunaqa. Bir yosh bilan ajrashib ketishgan. Endi birga yashashligini xohlardim de. Orzu qilardim shu odam bilan yarashishni. Bizdes maqtashtirasiz, hech qachon yarashishmaydi. Ayam. Ayam yarashmaydi. Adam yarashadi. Dadangiz bilan gaplashtirasiz? Munosabatingiz qanaqa? Yaxshi, biz mehribon dadam. Besh vaqtimiz o'qishadi adamu ayam. Duo qilib turishadi man. Sani ko'ngling toza bilanmiz. San baribir mana shu qoningda bor. San yana to'g'ri yo'lga qaytasan. Senga ishonamiz. Hozir yuribsan. Bosilasan keyin deyishadi. Ular ham chunki yoshiga yetishib qolganda. Demak, bu yoshlik hisoblanadi. Ha. Ayamam, adamam ikkalariga ham yoshligida juda shoh bo'lishgan. Endi ayamam rossa menga o'xshab ochiq kiyinib, o'zlariga qarab yurganlar. Adamamdagi shunaqa yoshliklarida juda ko'p qizlar bilan gaplashib, ko'chma-ko'cha yurib, endi keyinchalik bosilishga kelganligi ham o'shancha ular ana tipo to'g'ri qabul qilishadi, bu ham bir yurib-yurib o'zi kelib qoladi keyin tengi chiqqanda deyishadi. Erga tengan paytda xursand bo'lishadi. Necha yoshingizda turmushga chiqdingiz? 18. 18 yoshingizda. Bunchalik yosh turmushga berishga ota-onangiz qarshilik qilganmi yoki qilmaganlarmi? Yaxshi ko'rganingiz uchun uzatganlarmi? Yaxshi ko'rganim uchun uzatvorish bo'lgan. Erim shuna telefon qilib odamga qizingizni yaxshi ko'rib qo'yganman, qo'lini so'rayapman degan karantinni birinchi kunida. 19 yil. Ha. Sizni yaxshi qiz deb o'ylashmaydi Sevinch. Mani yaxshi qiz. Man tarixni o'qisam, u tarixni juda yaxshi insonlar ko'p. Ko'pchilik meni yaxshi ko'radi. Men shunaqa deb o'ylayman. Sizni kiyinishingizdan, Instagramda qo'yadigan suratlaringizdan yaxshi qiz deb o'ylashmaydi. Kechiring-u, dadangiz bu narsani qanday baholaydi kiyinishingizni? Dada. Qarshilik qilmaysizmi? Dadangiz. Dadam uzun hayotida yuribdilar. Oyizam uzun hayotida. Oyiz turmushga chiqqan shunaqa. Shunaqa? Ha. Yosh chaqaloq edi deysizmi? Agar misol mani bitta oila bo'lib, qarab, uyda o'tqizib, chiroyli qilib turishganda aloqa bo'lmasdi. Demak, hozir hamma mas'uliyat menda. Kerakli joyda ayam ham pul so'raydi, kerakli joyda odam ham pul so'raydi menda. Masal, kerakli joyda qizimga ham pul jo'natdim, masalda. Hammani o'zingiz boqib turganingizdan keyin kim sizga nima deydi? Avvalo sizni boqib qo'ysagan, sizga gap bo'lsa. Ota-onangiz ajrashgani sizga ta'sir ko'rsatdi, qanchalik ta'sir ko'rsatgan? Agar ular ajrashmaganmi? Agar ular ajrashmaganda siz hozir boshqacha bo'lishingiz mumkinmidi? Ajrashmaganda boshqacha bo'lardim. Hayotingiz boshqacha bo'lishi mumkin. Qachondir bunaqa ochiq kiyinishlarni yig'ishtirish niyatingiz bor? Bor dedim-ku. Yo'q, qachon? Shu 1 yilmi, 2 yilmi? Yarim yilmi? Ochiqsin dedim-ku.
İlahım yaşını sana çıksın. Sen çıksın. Buranın yapışından göre buranın görüge bura düşmeyin de. Doğrusu değil. Ben de görüm. Biz çıkmışsın. Sizi görüzgün. Ben çıkmayayım. Ben miyim anam? Ya işin anı yok. Çetildi. Başka hiç kim birbiri bilen işi yok de. Küçük yine kız. Çan orkası tanım yok. Ona şeydi. Ona kızam. Ona kızam. Hamma odamı negatif boladı. Tanıldı mı? Negatif boladı. Peygamberimiz anı yani yapışken. Toş açışken. Yomonlaşgan doğru mu? Yine doğru. Hammani kerak bo'lsa Allohdan oyliganlar bor. To'g'ri? Kerak bo'lsa Allohdan nishonlar. Misol, yo'q Alloh deyishadi hasha. Misol uchun Alloh bor, lekin ular yo'q deyishadi. Misol uchun har xil insonlar bor. Har xil. O'shaning uchun men o'zimga aniq olmayman. Chunki ta'sirli narsa emas men uchun. Kimdir yomonlasa men nimadir qilsa, u tuhmat qilsin, nimadir qilsin. Ha, yaxshi bo'pti gunohimni ko'ryapti deyman. Oilada nechta farzandsiz Sevinch? Oilada işte kız, to'g'il. Bitta o'g'il. To'g'il, kichkina. Shunda hozir sizdan tashqari yana ikkita qiz bor, yana bitta o'g'il bor. Ular qayerda yashaydi? Yangiyo'lda? Mhm. Ularni ham uligan supurgi daraxt tushdi. Yo'q. Endi men sinalarimga ko'ngildan chiqarib, misol uchun yura aylanamiz, yur kiyim beraman, nima qilib. Aylantiraman. Ya u yerda buvisi bilan kim bilan turishadi? Bu bilan? Ha. Mhm. Sevinç, ertaga bolangiz. Qizchangiz, ya'ni Sadiya, kelajakda oyiga sizga o'xshagan bloger, esa bloger bo'laman desa qarshilik qilasizmi, qilmaysizmi? To'g'risini ayting faqat. Yo'q, qilmayman. Siz qanday yurgan bo'lsa, shuni yurishiga rozisiz. Qanaqa ma'noda aytaymi? Zo'jim, unga hamma narsani ko'rsataman. Ya'ni, misol, hozir bizda farzandiki ko'p narsani aytishmaydi-ku, ota-onalar. Bilasizmi ana yashirishadi ana hamma narsani ko'rsatishmaydi misol uchun farzand hamma narsani bilishi kerak man bu bola bilan gaplashsang mana bunaqa bo'ladi mana bunaqa yursang mana bunaqa bo'ladi mana bu qiz bilan gaplashsang mana bunaqa yo'lga ketasan oxiri yomon deb xohlaganingdek qil yursang yur lekin mana bunaqa bo'ladi yani qarshiligim yo'q lekin mana bunaqa deyiladi u psixologik yo'q. Yo'lasmi yosh bolani. Misol uchun qilman degan ishingizni qiling. Qil degan ishingizni endi qilmaydi. Yosh bo'lish shunaqa. Siz mana yoshingizni shu qilib yo'q. Tushundim. Demak, hech qanaqa qarshilik qilmaysiz. Hozir to'g'ri yo'l qilsam, mening ota-onam menga shunaqa qiladi. Aytadilar, sen Qur'on yodlagan, namoz o'qigan, soliha qiz bo'lgansan, ering bilan yashagan paytingdan besh mahal namoz o'qib, hijobda yurgansan, biz seni bilamiz, seni qo'yingda Alloh bor. Xudoyim seni yana yaxshi insonlar uchradi, Xudo xolisi baxtli qiladi deyishadi. Aziz muxlislarimiz, biz bugungi intervyuimizga ham ijobiy qaramadik, ham salbiy qaramadik, neytral qarashga harakat qildik. Agar sizga ushbu intervyuimiz yoqqan bo'lsa, like va podpiskada shab qo'ying. Sog' bo'ling.